Hammaga assalomu alaykum. Bugun biz Mostbet dasturidan ro'yxatdan o'tish ko'rib chiqamiz. Va Mostbet dasturiga kirganimizdan so'ng tepada ro'yxatdan o'tish bo'limi bor, kirish bo'limi bor. Kirish bu o'zingizni eski akkauntingizni tiklash. Mana bizlarga o'zi hozirdan bonus oling 3 million so'm deyapti. Bizlar sal keyinga qoldiramiz. Bizlar ro'yxatdan o'tishga o'tamiz. Bu davlat, bu o'zingiz turgan davlat. Hozir qayerda, Rossiyada bo'lsangiz Rossiya или Qozog'iston, o'zbek xohlagan davlatingizni qo'ysangiz bo'ladi. Bizlar O'zbekistonni qo'yamiz. U sizni bu Mostbet dasturini ichida qaysi valyutada o'ynaysiz? O'zbek so'midami или тоже u sizda shularga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Promokod degan joyiga F666 yozamiz. Bu yerda mana kazino va games o'yinlariga 3 million so'm bonus beradi. Sport o'yinlariga ham 3 million so'm bonus beradi. Bizlar kazino va games o'yinlariga qo'yamiz. Keyin promokod ustiga qo'llash degan bankni ustiga bosamiz. Ro'yxatdan o'tish. Mana bizlarga akkaunt ochildi. Nomer birdan shu yerda ulasak ham bo'ladi. Nomer ulaganimizdan so'ng bizlarga telefon qiladi. O'sha telefon qilgan nomerni oxirgi 4 ta raqami bizlarga kod bo'ladi. Ular kod yubormaydi. Telefon qiladi. O'sha telefon qilgan raqamni oxirgi 4 ta raqamini yozasizlar. Bu yerdan hisob to'ldirishda Humo bor, Humo Premium bor. Тоже Visa, Mastercard, keyin kriptovalyuta. Orqaga o'tamiz. Keyin mana tepada 3 ta chiziqchani ustiga bosamiz. Mana keyin mana ID degan bo'limi bor, o'shani ustiga bosamiz. Bu yerdan odamchani ustiga bosamiz, mana undocha turibdi. Ism, familiya to'ldirib chiqishimiz shart, chunki 5-6 ming dollarlab pul tiqib o'ynayotganlar bor. Oldindan aytib qo'yay, pul chiqarib bermaydi, mana shularni to'ldirmasangiz. Mana mablag' chiqarishni ustiga bossangiz, birinchi profilni to'ldiring deyapti. Mana ism, familiyani to'ldirib chiqish kerak. Keyin bu yerdan bonuslarni hozir ko'rsataman. Bonuslar. Mana bonuslar degan bo'limi mana bu yerda ekan, ko'rmabman. Mana уже bizlarga ko'rsatilgan. Tanlash mana 125 ming so'm bonus beradi, 150 ming. Тоже 125 ming, 150 ming. Pastda уже 6 million, 7 million, mana yerda 21 million bo'lib ketgan. Bu 3 marta depozit qilsangiz bular ochiladi. Mana buni mana birinchi depozit qilganingizdan keyin mana buni ustiga bossangiz уже sizga сразу 125 ming so'mni ham bonus sifatida sizlarga taqdim etadi. Keyin pastdagilarni ham xuddi shunday olsangiz bo'ladi. Qancha depozit ko'p qilsangiz shuncha yaxshi. Tip pastdagi mana pastda уже 24 million, 60 million, 60 million bonuslar olishlaringiz oson bo'ladi. Hammaga omad. Promokodimiz F666. Eslaringizdan chiqmasin.